Oramizda shunday insonlar borki, ularning mehnati ko'p ham ko'zga tashlanavermaydi, ammo ular aslida mayda ko'ringan ulkan ishlarni amalga oshiradilar. Masalan, yo'lsozlar. Bu soha vakillari ham yo'l harakati inspektorlari bilan yelkama-yelka yo'llarda ravon va xavfsiz harakatni ta'minlashga hissa qo'shishadi. Biroq haydovchilarimiz orasida ularning mehnatini qadrlamaydigan, kezi kelganda yo'lda ishlab turgan ishchilarga qo'pol munosabatda bo'ladiganlari ham bor, afsuski. Kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda Buxoro shahrida xizmat vazifasini bajarayotgan yo'l xizmati xodimiga qo'pollik qilayotgan haydovchi aks etgan video anchagina muhokamalarga sabab bo'ldi. Aniqlanishicha, joriy yilning 9-sentyabr kuni taxminan soat 14 larda Buxoro shahrining Ibrohim Mo'minov va Hamza ko'chalari kesishgan tutashmada yo'l yotiq chiziqlarini yangilash ishlarini olib borayotgan yo'l xodimi berk hududiga kirmoqchi bo'lgan Cobalt rusumli avtomashina egasiga yo'lni aylanib o'tishni tavsiya qilganida haydovchi aynan shu yerdan o'tishini, hech kim bunga to'sqinlik qila olmasligini aytib, yo'lchiga qo'pollik qila boshlaydi. Yaxshilikcha tushuntirilgan taklifni tushunishni istamagan haydovchi yanada qo'pollashib, yo'lchini haqoratli so'zlar bilan siylay boshlaydi. Haydovchini qo'pollashmaslikka chaqirgan yo'lchi haydovchidan to'g'rilikcha aylanib o'tish yoki avtomashinasini chetda qoldirib yayov o'tishni taklif qilganda, haydovchi endi unga qo'l ko'taradi. Mazkur holat yuzasidan huquqbuzar fuqaroga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183-moddasi yuzasidan ish hujjatlari to'planib, sud organlariga taqdim etildi. 2024 yil 16-sentyabr kuni holat yuzasidan sud ishi jinoyat ishlari bo'yicha Buxoro shahar sudida mazmunan ko'rib chiqildi. Mazkur holat Buxoro shahrining Ibrohim Mo'minov hamda Hamza ko'chalar kesishgan tutashmada sodir etilganligi va Buxoro viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, maxsus ekspluatatsiya va montaj bo'limi xodimlari tomonidan Buxoro shahri avtomobil yo'llarida yo'l chiziqlarini chizish va yangilash ishlari olib borayotgan jarayonda sodir etilgan. Biz barcha harakat ishtirokchilaridan yo'l chiziqlarini chizayotgan yo'l xodimlariga nisbatan hurmatda bo'lishlarini va tartibga soluvchining ishoralariga doimiy amal qilishlar, har bir harakat ishtirokchisiga nisbatan hurmatda bo'lishimiz, bu bizning onalik burchimiz ekanligini aslo unutmaylik. Sudda huquqbuzar o'z aybiga iqrorlik bildirib, yo'l ishchisiga qo'pol munosabatda bo'lganidan pushaymon ekanini aytdi. Biroq jahl chiqqanda ketgan aql uni jazo sari yetakladi. Sud huquqbuzarga nisbatan 7 sutka ma'muriy qamoq jazosini tayinladi. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik 183-moddasi bilan 7 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin va sudlar qamoqqa olinsin. 9-sentyabr kuni shu yo'lchilar bilan biroz nima janjallashib qoldik. Yo'lga kirib ketaman deb. Shu qilgan ishlarimdan pushaymonman. Qolganlarga ham aytaman, shub hamma yo'l harakati yaroy qilsin. Barchamiz ham shu jamiyat a'zolarimiz qanday kasbda ishlamaylik, avvalo davlatga foydamiz tegishi muhim. O'zini sher deb bilgan ayrimlar esa bu davlatda har bir fuqaroning qadri va shani qonunlar bilan himoyalanganini unutmasin.